Siz bu haqiqatni eshitishga tayyormisiz, lekin jinsiy aloqa yo'qolgan munosabatlarda уже munosabatlar davnim tugagan bo'ladi. Da, to'g'ri, bu vaqtda bir-biringizni hurmat qilishingiz mumkin, bir-biringiz haqida qayg'urishingiz mumkin, hattoki sevishingiz ham mumkin. Lekin aynan shu vaqtda erkak va ayol pozitsiyasidan aka va singil yoki ota va bola yoki shunchaki do'stlar pozitsiyasiga o'tasiz, lekin bu yerdagi erkak va ayol munosabatlari davnim tugagan bo'ladi. Hayotingiz davomida eng ko'p pul ishlab topasiz qachonki hayotda prosta ahuyet qilganingizda, ya'ni mazza qilib o'zingizga rohatlanishga ruxsat berganingizda, shunchaki hayotda rohatlanishni boshlaganingizda katta pullar, uy, joy, mashina, sayohat hammasi hayotga kirib kelishni boshlaydi. Hayotda o'z o'rnini topgan insonlar bu shunchaki omadli insonlar emas, yoki prosta hayotda omadsiz, hech narsaga erishmagan insonlar prosta omadsiz insonlar emas. Shunchaki bu yerda odamni erinchoqligi sabab bo'ladi. Misol uchun siz agar hayotda yoki siz erinasiz, hech narsaga erishmaysiz yoki prosta o'zingizga maqsad qilasiz, o'sha narsaga borasiz va erishasiz. Tamom. Ha, o'sha qush tirnoqdagi omadsiz insonlar dunyodagi eng erinchoq, dangasa va mas'uliyatsiz insonlar hisoblanadi. Yana sizda atrofingizda umuman hech narsaga erishmagan insonlar yig'ilgan bo'lsa, bilingki, sizni o'zingiz hech narsaga nihoya erishmagansiz. Chunki sizdan olayotgan hech narsa yo'q.